Giyohvandlikka qarshi kurash muammosi yoki bu mamlakatning ichki muammosi bo'libgina qolmay, balki global darajadagi ahamiyat kasb etadi. Shu boisdan yurtimizda ushbu illatga qarshi kurashda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ayovsiz kurash olib borilmoqda. Xususan joriy yilning 3-iyun kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida Andijon shahrida yashovchi 2 nafar shaxs shifokorlar mahalla fuqarolar yig'ini hududida og'irligi 183,113 gram bo'lgan gashish giyohvandlik moddasini 2800 AQSh dollariga sotayotgan vaqtida daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, 2 nafar shaxs protsessual tartibda ushlangan. Hozirda jinoyat ishi yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shuningdek, shu yilning 4-iyun kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda Oltinko'l tumanida o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbir davomida Paxtaobod tumanida yashovchi shaxs 1180 dona Tropikamid nomli kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarini 10,800 AQSh dollariga sotayotgan vaqtida daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Oltinko'l tumani Ichki ishlar bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.